yaqinda nurobod tumani jarquduq mahallasi Changaliq qishlog'ida istiqomat qiluvchi ilhomjon Botir viloyat hokimi telegram messenjeri orqali murojaat qilib Changaliq qishlog'i yaqinda joylashgan tog'dagi qoyatoshlarda qadimiy suratlar va nodir buyumlar topilganligini ushbu qadimiy yozuvlar bor toshlar aholi tomonidan olib ketilayotganligini shu bois hududni muhofazaga olishni so'ragan mazkur murojaat yuzasidan viloyat turizm va sport bosh boshqarmasi muzey qo'riqxona madaniy meros boshqarmasi va arxeologiya instituti xodimlaridan iborat ishchi guruhi qishloq qadimiy bitiklarni o'rgandi qirq umumta'lim maktabi tarix fani o'qituvchisi samarqand davlat universitetining tarix fakulteti sirtqi bo'limi talabasi ilhomjon botirov tomonidan aniqlangan ushbu nodir topilmalar qadimiy suratlar chindan ham qadimiy ekanligi mutaxassislar tomonidan qayd etildi maktab o'qituvchisi o'lkashunos Satqotchi botirov ilhom domlanat murojaatiga binoan keldik demak bu yerda haqiqatda murojaati o'rinli bizda katta katta yodgorliklar mavjud ular albatta tegishli tashkilotlar tomonidan ro'yxatga olinadi hisobga olinadi va kelajakda tadqiq ishlari olib boriladi o'rganishlar natijasiga ko'ra ilhom botirovga viloyatda madaniy meroslar boshqarmasi tomonidan qadimiy yodgorliklarni muhofaza qilish jamoatchi inspektori guvohnomasi beriladigan bo'ldi qishlog'imizda tarixiy madaniy yodgorliklar bor ya'ni bu madaniy yodgorliklar haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak changalli qishlog'ining sharqiy qismida tog' darasida rasmtosh suratlar deb atalgan suratlar majmui bor bu suratlarni albatta biz borib ko'rdik va mana shu mutasaddi tashkilotlardan mana shuni davlat muhofazasiga olinishini so'raymiz hamda bizning qishlog'imizning g'arbiy qismida chiltepa qal'asi joylashgan bo'lib bu chiltepa qal'asining past qismi sug'diylar davrida ya'ni ikki qismdan iborat bo'lib birinchisi sug'diylar davrida ikkinchisi esa qoraxoniylar davriga da tegishli qal'a hisoblanadi bu qal'a mana shu chingizxon bosqini davrida 1219 yilda vayron etilgan va tarix sahnasidan o'chirilgan va hozirgi ko'rinishda ya'ni hozirgi mana shu qir ko'rinishida tarix sahnasida o'zi qoldi Uh, yana olishimiz mumkinki qishlog'imizning uh, mana shu markaziy qismida uh, masjidi maktab joylashgan bo'lib bu o'sha uh, o'n to'qqizinchi asrning boshlariga tegishli me'moriy yodgorlik bo'lib bu uh, buzib tekislab yuborilgan uh, ya'ni bu bitat tamg'asi ostida uh, yigirmanchi asrning o'ttizinchi yillarida tarix sahnasidan o'chirildi va yo'qotildi lekin o'shani joyi saqlab qolgan mana hozir uh, uh, shu haqida aytganimizda albatta bu yerni uh, saqlab qolish uchun albatta amaliy yordam ko'rsatish aytilyapti hamda qishlog'imizning ya'ni bizning hovlimizda mana shu qo'shtut supasi joylashgan bu qishloqning markaziy qismida bo'lib bu qo'shtut supasi bu ikkita tut va pastida suri joylashgan bo'lib bu tutlarning yoshi to'rt yuz yoshga boradi hamda tarixiy ahamiyati yuqori ya'ni mana shuncha yildan beri yashab kelib tarixdan guvohlik berib kelyapti Um, bugun mana shu uh, tashrif buyurgan viloyat hokimligiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman menga viloyat madaniy e, meroslar e, boshqarmasi tomonidan changalli yodgorligini muhofaza qilish jamoatchi inspektori guvohnomasini berishadigan bo'lishdi men bundan juda e, yam xursandman va mamnunman mana shunday tarixiy madaniy meroslarni avaylab asrashga e, qo'limdan kelgancha o'zimni munosib hissamni qo'shaman jonajon diyorimiz vatanimiz tarixini buyuk ajdodlarimiz yaratib qoldirgan madaniy ma'naviy merosni asrash barchamizning burchimiz sanaladi Shunda ekan ushbu hududdagi qadimiy bitiklarni asrab avaylash ham nafaqat ilhom botirovga o'xshagan fidoi yoshlarning balki barchamizning vazifamiz bo'lmoq lozim